Assalomu alaykum, gruppa tinchmi? Sog'lar yaxshimi? Narigi gruppada yutuvdimu? Bu yoqda yutmadimmi? Tamojna ochildi, faqat O'zbekiston tarafi ochildi. Qozog'iston ochmadi, osnovaniya bilan qilib qo'ydi. Shu avtobus yo'q hali, avtobus ochilmagan ekan. Hozir yana telefon qilishdi. 20-siga debdi endi. Bitta qo'l qo'yilmayaptida. Avtobus yo'q, ishonib o'tirmaydi, avtobus yo'q hali. 20-si debdi endi. Avtobus bo'lsa o'zim ham olamanu, bitta avtobusni olamanu.